Robot sotadimasam, bular robotlarni zapchasini sotar ekan. Shunaqa robot ishlab chiqaradiganlarga batareyka bilan ta'mirlaydigan ofis ekan. Yo'ldan o'tib ketyotgandi. Shunaqa. Buni shunaqa qismlarini ta'mirlayotgan. Zapchastlar, ha ha. Robototexnika bizada rivojlanyapti. Shu robototexnika bo'yicha nima zapchastlar, nima takliflar bo'lsa, bemalol xursandchilik bilan qabul qilamiz. Mana shunaqa zapchastlarni, любой zapchastlarni bemalol ta'mirlab beramiz.